Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko rossiyalik hamkasbi Vladimir Putin bilan uchrashish uchun Sochiga yetib bordi. Putin Belarusda vaziyat nazorat ostidan chiqsa, o'z kuchlari bilan aralashishi mumkinligini aytgan. Ammo ko'plarning o'yidagi savol: Putin buning evaziga nimani talab qilar ekan? Belarusdagi noroziliklar bir oydan oshiq davom etar ekan, namoyishchilarning talablari ham oshib bormoqda. Saylovlar natijalaridan norozilik ortidan kelib chiqqan namoyishlar qatnashchilari endi politsiyaning haddan oshiq kuchini qo'llashi va muxolifat siyosatchilarining hibsga olinishini ham qoralashmoqda. Мария Колесникова o'z vatanidan badarg'a qilinishiga qarshi chora sifatida o'z pasportini yirtib tashlash ortidan bu hafta qahramoniga aylandi. Мария Колесникова qahramon. G'alabani qo'lga kiritgach unga haykal qo'yishimiz kerak. Prezident Lukashenko hukumatdan ketarmikan? O'ylaymanki, ha. Bilmadim. Bu tez amalga oshadigan narsa emas. Lukashenko muxolifat liderlarini hibsga olish bilan mana bu namoyishchilarning vajohati so'nadi deb o'ylagan chog'i. Agar shunday o'ylagan bo'lsa, u adashgan. Bugun 5-chi yakshanbaki Minskning markazida xalq qudrati mana bunday namoyon bo'lyapti. Markazdan chetroqdagi namoyishlarda zo'ravonlik davom etdi. 13 sentyabr kuni prezident Lukashenkoning xavfsizlik xizmatlari kichikroq guruhda bo'lganlarni nishonga tutib, kamida 400 odamni hibsga oldi. Boshida qo'l tekkizilmagan ayollar ham endi toptalib, sudrab olib ketilmoqda. Ikki farzandning onasi Yevgeniya ham shanba kuni qo'lga olingan. Hamma erkaklar nishonga olinardi, ammo shu paytgacha ayollarni hibsga olishmayotgandi. Endi bilmasam, qayta kuch yig'ishga harakat qilyapmiz. Nima qilishni bilmayman. Zo'ravonlik ko'lamini oshirib ham norozilik namoyishlarini tugata olmagan Aleksandr Lukashenko Rossiya lideri bilan uchrashar ekan. Bu safargi muzokaralarda uning oldida tili qisiq bo'ladi.